Mushuksimonlar tabiatning o'ta epchil va chaqqon, shu bilan birga qonxo'r va vahshiy yirtqichlari. Hayvonot olamida o'zining juda katta o'rniga ega bo'lgan mushuksimonlar oilasining har bir vakili o'ziga xos fe'latvor ko'rinish va qulayliklarga ega. Qarangki, mushuksimonlar oilasining insonlar ko'pincha adashtirib yuboradigan vakillari ham mavjud. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Ayni daqiqalarda diqqatingiz markazida o'zining qiziq ma'lumotlari ila yana hammaga qiziq kanali. Va bugungi videoroligimiz orqali biz siz azizlarga mushuksimonlar oilasining o'ta bir-biriga o'xshab ketadigan vakillari, leopardlar, gepardlar va yaguarlarning bir-biridan farqi va ularning o'zaro jangida qaysi biri kuchliroqligi haqida ma'lumotlar berishni o'zimizga maqsad qildik. Videoroligimiz hamda kanalimiz rivoji uchun o'z do'stona laykingizni ayamasligingizni siz azizlardan so'rab, biz bugungi videorolikni ham boshladik. Ushbu mushuksimonlar oilasida mavjud bir-biridan qolishmaydigan yirtqich va vahshiy, siz u bizning tilimizda aytadigan bo'lsak, yaqin aka-ukalar haqidagi ma'lumotlarni, keling ularning eng kenja ukasi, gepardlardan boshlasak. Gepardlar tabiatan leopard yoki yaguarga qaraganda sezilarli darajada kichkina bo'lib, ularning tanasining uzunligi 1,5 metrgacha, yerdan balandligi esa 70-80 santimetrgacha va bu yirtqichlarning vazni o'rtacha 40-45 kg, kamdan kam holatda 55-60 kg yetadi. Hozirgi kunda yer sharida eng tez yugura oladigan hayvon ham aynan ushbu gepard hisoblanadi. Do'stlar, sizni hayratga solishi mumkin. Bu mushuksimonlarning maksimal tezligi soatiga 121 kilometrni tashkil etadi. Gepardlar haqida ma'lumotlarni davom ettirsak, boshqa mushuksimonlardan farqli o'laroq bu yirtqichlar o'z o'ljasiga pistirmadan emas odatda ochiqdan ochiq o'z tezligiga tayangan holda hujum qiladi. Bunaqangi katta tezlikda gepardlar o'z o'ljasining harakatlarini qanday nazorat qila oladi deb qiziqayotganlari uchun aytamiz. Yaratgan Allohning mehribonligi va ul zotning chevarligi bilan qarangki, bu hayvonlarning bo'yin umurtqalari shunaqangi tarzda joylashganki, gepard katta tezlikda yugurayotganda uning butun tana muskullari boshidan alohida tarzda harakat qiladi. Bundan tashqari gepardlarning boshqa mushuksimonlardan yana bir farqi, bu yirtqichlarning tirnoqlari ichkariga qayrilmaydi. Shu sababdan ham leopard yoki yaguardan farqli o'laroq gepardlar hech qachon daraxtlar shoxida harakat qila olmaydi. Leopard yoki sizu bizning tilimizda qoplon deb atalgan bu yirtqichlarga qaraganingizda gepardlarga nisbatan sezilarli farq ko'zingizga tashlanishi aniq. Tabiatan leopardlarning tanasining uzunligi 170 santimetrgacha bo'lib, bu yirtqichlarning yerdan balandligi 90 santimetrgacha yetadi. O'rtacha vazni 60-70 kg atrofida bo'ladigan bu yirtqichlar ba'zi hollarda 90 kg og'irlikka yetishi mumkin. O'zlarining kichik ukalari gepardlarga qaraganda leopardlarning olmosdek o'tkir chaqlangan, ichkariga qayrilgan tirnoqlari mavjud bo'lib, bu tirnoqlar yordamida bu yirtqichlar daraxt shoxlarida bemalol harakat qila olishi mumkin. Va o'rtacha statistik ma'lumotlardan kelib chiqadigan bo'lsak, yirtqichlarning 80% umri faqatgina daraxt shoxlarida o'tadi. Asosan ular yerga suv ichish yoki ov qilish maqsadida tushadi xolos. Leopardlar tabiatan anchagina ulkanligi va jag' suyaklarining tuzilishiga qarab katta mushuksimonlar oilasining eng kichigi hisoblanadi. Ya'ni do'stlar, bilmaganlar uchun aytib o'tamiz, mushuksimonlar oilasining katta vakillari guruhi mavjud bo'lib va bu guruhning nomi Pantera deb ataladi. Ushbu guruhga ulkan sherlar, yo'lbarslar, yaguarlar hamda leopardlar kiradi. Butun yer yuzida mavjud boshqa mushuksimonlarga qaraganda aynan leopardlar bu oilaning eng agressiv va eng xavfli yirtqichi ham hisoblanadi.
Jaguar Janubiy Amerika yovvoyi tabiatining ozuqa zanjirining haqiqiy hukmdori hisoblangan anchagina ulkan mushuk. Jaguarlarning tanasining uzunligi 2 metrgacha, yerdan balandligi esa 1 metr 10 santimetrgacha yetadi. Og'irligi o'rtacha 90-100 kg atrofida, ba'zi hollarda esa 150 kg yetadigan bu yirtqichlar o'zlarining oldingi ukalariga qaraganda anchagina kengroq tana, yog'on oyoqlar va sezilarli darajada katta boshi bilan ajralib turadi. Tabiatan jaguarlar ham boshqa yirtqich mushuksimonlardan qolishmagan holda o'ta vahshiy va qonxo'r hisoblanadi. Va o'z oilasi ichida eng kuchli jag'lar ham aynan jaguarlarga tegishli. Demoqchi bo'lganimiz, jaguarlarning tishlash kuchi sherlar yoki yo'lbarslarnikidan ham biroz kuchliroq. Shu sababdan ham bu yirtqichlar qo'rqmasdan qalin va qattiq teri bilan himoyalangan timsohlarga yoki toshbaqalarga ham bemalol hujum qilishi va ularni o'zining yoqimli tishligiga aylantira olishi mumkin. Do'stlar, shu o'rinda aytib o'tamiz. Agar ushbu yirtqichlar haqidagi to'liq ma'lumotlar sizga qiziq bo'lsa, gepardlar, leopardlar va jaguarlar haqida to'liq ma'lumotlar kiritilgan videolar bizning kanalimizda mavjud bo'lib, bemalol kirib ko'rishingiz va o'zingizga kerakli xulosani chiqarib olishingiz mumkin. Biz esa keling endi ushbu yirtqichlarning asosiy farqlari haqida sizga aytib o'tsak. Gepardlar tashqi ko'rinishdan leopard yoki jaguarlardan o'zining ingichka va uzun oyoqlari va sezilarli darajada ingichka bo'yni va butun badanidagi nuqta-nuqta dog'lari bilan ajralib turadi. Bundan tashqari gepardlarning ekraningizda ko'rib turganingizdek ko'zining ichki tarafidan toki tepa lablarigacha qora chiziqlari mavjud bo'lib, bunaqangi chiziq leopardda ham, jaguarda ham uchramaydi. Leopardlarni gepardlar yoki jaguarlardan farqlab olishingiz uchun aytamiz. Tabiatan yirtqichlarning boshi biroz kichikroq bo'lib, ularning badanidagi dog'lari aylana shaklida bo'ladi. Jaguarning esa oldingilaridan farqi bu yirtqichlarning tashqi tana ko'rinishi anchagina keng, ularning boshi ham gepard yoki leopardlarga qaraganda sezilarli darajada katta va ularning badani yaqqol ko'rinib turadigan baquvvat muskullardan tashkil topgan bo'ladi. Bundan tashqari jaguarning badanidagi dog'lari anchagina katta aylana shaklida bo'lib, ularning o'rtasida xuddi rozetkaga o'xshagan qora dog'lari mavjud. Do'stlar, endi sizga bu yirtqichlar agar o'zaro jang qilsa, qaysi biri jangda g'olib bo'la olishi haqida ham aytadigan bo'lsak, o'z-o'zidan kelib chiqadiki, ulkanligi sababli gepardlar leopardlarga, leopardlar esa jaguarlarga hech qanaqangi raqib bo'la olmaydi. Yolg'iz yaratgan Allohning amri ila tabiatan ko'zlarni quvontiradigan darajada chiroyli, lekin shu bilan birga o'ta vahshiy va qonxo'r qilib yaratilgan haqiqiy yirtqichlar. Mushuksimonlar oilasining vakillari jaguarlar, leopardlar va gepardlarning o'rtasidagi farqi va ularning qarama-qarshiligi haqidagi bugungi ma'lumotlarni siz azizlarga to'liq va tushunarli holatda yetkazib bera oldik degan umid ila bugungi videoroligimizga ham yakun yasaymiz. Hammaga qiziqda qoling. Hayvonot dunyosida mavjud bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.